Mana qizim menga ovqatga yordam beryapti. Kartoshkalarni archib bo'ldik piyozlar bilan. Hozir biza kabobcha solib qo'yamiz kechqurunga. Man qizim ana shunday aqlli dastyor bo'lgan. Sochlarini 10 marta yig'ishtirsak ham yana chiqib ketaveradi-da tiktashkalari. Yanam keyin soch pattayib qolaveradi ana shunday ajina bo'lib. Dadajon, ayajon deydi bir. Ayajon, dadajon, qandaysizlar? Zo'rmisizlar? Ayajon, dadajon, qandaysizlar? Zo'rmisizlar? Bye bye. Negr qizim mani, shakar qizim mani. Bo'ldi, man nimani rosa anonsi chiqib ketdi, toza bo'lib endi. Man borib ovqat solib kelay. Kartoshka piyozlarim, sholg'omchalarim. Sholg'omchalar. Qo'y, endi bo'ldi. Yo'q. Yo'q. Nima qilasan? O'ynayapman shuni. Bekorcha aytibsiz-da. Yo'q deyaman, yo'q deyaman shuni. Oqarib ketadi, keyin uni ta'mi qolmay qoladi. Ta'mi bo'ladi. Bitta sabzini yuvaverma, hay.